ham sozingizga ham ko'z tegmasin. Xush ko'rdik studiyamizda. Demak, marhamat qilib Rauf aka sizni studiyamiz markaziga taklif etamiz. Bizda hozir suhbat vaqti yetib keldi. Akalarimiz bilan sozanda, Hofiz akalarimiz, raqqosa qizlarimizdan albatta yana oldinda chiroyli bir qo'shiq bor, chiroyli raqslarni birgalikda tomosha qilamiz. Unga qadar sozanda akalarimiz tayyorgarlikni ko'rib turishadi. Albatta. Biz esa bu yerda suhbatni davom ettiramiz. Qadrli muxlislar, demak, dasturimiz mehmonini tanishtirib o'tamiz. O'zbekiston Davlat filarmoniyasi Buxoro viloyati bo'linmasi rahbari Rauf Avezov. Assalomu alaykum, Rauf aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Kayfiyatlar qanday? Mana hozir dasturimizni bayramona qilib boshlab oldik. Kayfiyatlarimiz ko'tarildi juda. Albatta. Albatta, Buxoro mavrigisi yangraganda, buxorocha qo'shiqlar yaraganda har bir insonning qalbida bir jo'shqinlik, chiroyli bir yaxshi kayfiyat baxsh etadi. Rauf aka, bilishimizga qaraganda bu yilgi o'sha konsert dasturida ham ishtirok etayotgan ekansiz-da. Asosiy konsert dasturi Navroz bayrami munosabati bilan tayyorlanayotgan. Albatta, mana har yilgidagi mana Navroz umumiy xalq bayrami butun yurtimiz bo'ylab mana keng tayyorgarlik ishlari borilyapti. Buxoro viloyati, mana O'zbekiston Davlat filarmoniyasi, Buxoro viloyat bo'limining Buxoro mavjlari ansambli ishtirokida azaldan ma'lumki, Buxoro o'zining tarixi, madaniyati, chiroyli jo'shqin raqslari bilan ma'lum va mashhur. Shu bois biz bu yil Buxoroni o'sha marosim va udumlari asosida, mana xususan Buxoroda Buxoroni chiroyli taomlari, osh sofisi bo'ladi. Qolaversa, mana erta tongda Buxoroda buxorocha qaymoq bo'ladi. Mana shu Buxoroni qaymoqini, umuman Buxoro hunarmandchilik san'atini chiroyli bir sahnaviy talqinda mana bu yil biz olib kelib, mana shu xalqimizga taqdim qilish uchun
barcha mana shu jamoamiz, ansamblimiz, qizlar yigitlari mana hozir shu yerda mashg'ulotlarda qatnashyapti. Demak, aynan bu yil o'tkaziladigan Navro'z bayrami tantanasida qaysi ijod namunangiz bilan ishtirok etyapsiz? Mana bu yil boy aytganimdek, shu Buxoroning qaymoq, Buxoroning qaymoqchi qizi haqida, mana erta tongda Buxoroga bo'lgan bo'lsangiz albatta erta tongda dasturxonga haligi non, shirin nonlar, chiroyli haligi taomlar shu bilan birgalikda Buxoroning qaymoqi tortiladi. Shu mana shu qaymoqni shu bir oshiq yigit Buxorodagi o'sha qaymoqchi qizga bir maftun bo'lib, shuni chiroyini shu ashila orqali maqtaydi. Qolaversa, nafaqat oshiq yigit, Buxoroning mana zargari, Buxoroning hunarmandi, Buxoroni haligi halva pishiradigan haligi hunarmandi o'zini o'sha muhabbatini o'sha qaymoqchi qizga izhor qiladi. Mana shu bu yilgi dasturimizda asosan biz mana shu Buxoroni folklor an'anaviy qo'shiqlarga alohida e'tibor berganmiz. Ana endi mana shunday ajoyib jamoani shakllantirishda menimcha bugungi kunda yaratilayotgan imkoniyatlar tufayli yoshlar safi kengayib bormoqda bo'lsa kerak. Albatta. Albatta, mana bugungi kunda Buxoroda mana juda ko'p yosh avlod yetishib qayapti, musiqa maktablarida, o'rta maktablarda, hattoki mana bog'chalarda ham milliy madaniyatimizga, san'atimizga, qo'shiqimizga alohida e'tibor qaratilyapti. Shu bois ham mana yangi-yangi talantlar, yangi-yangi iste'dodlar, yangi-yangi ijrochilarni kashf qilib boryapmiz. Bu borada mana O'zbekiston Davlat filarmoniyasi Buxoro viloyat bo'limi qoshidagi mana san'atkorlarimiz, ustoz san'atkorlarimiz, Buxorcha qo'shiqlarining ijrochilari, mana aynan Buxoroning misol uchun Shashmaqom qo'shiqlarining ijrochilari o'zlariga albatta shogirdlarini tanlab, tarbiyat qilib, bugun mana shu san'atimizni keng rivojlanishiga, mana shu yoshlarimizga imkoniyatlar yaratib berib, ularni kelajakda yetuk bir san'atkor bo'lishiga barchalari xizmat qilishadi. Endi Rauf aka, aynan mana shu Buxoro mavjlari deb nomlangan ansambl faoliyati haqida, u yerda qaysi yo'nalishlar bo'yicha hozir ijodkorlar izlanishyapti, faoliyat yuritishyapti, ana shu haqda kim asos solgan? Buxoro mavjlari ansamblimiz 2005-yilda bunga asos solingan. Buni mana Buxoromizning ajoyib ustozoda san'atkori Salomat Farmonova, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Salomat Farmonovaning tashabbuslari bilan biz bu ansamblni tashkil qilganmiz. Mana shu yillar davomida mana oxirgi deylik, shu oxirgi 4-5 yil davomida bu ansambl dunyodagi juda ko'p festivallarda ishtirok etgan. Chunonchi 2019-yilda Turkiyaning Bursa, Inigul, Yalova shaharlarida bo'lgan festivallarda Buxoro mavjlari ansambli Grand Prix sohibi bo'lgan. Va undan keyin mana 2019-yilda Ozarbayjonda gastrol safarda bo'lganmiz, Turkiyada undan keyin gastrol safarda bo'lgan, undan keyin mana Xitoyda O'zbekiston madaniyati va san'ati kunlari tadbirlarida Buxoro mavjlari ansambli, qolaversa mavriga ansambllar bilan birgalikda qo'shilishib, mana o'zbek milliy san'atini juda ko'p qirralarini aynan namoyish etib kelyapti. Farg'ona Toshkent yo'nalishi, Xorazm vohasi yo'nalishi, xususan Buxoro vohasi yo'nalishiga alohida e'tibor berilib qatnashib kelishdi. Rauf aka, mana hozir she'riy satrlarga ko'zim tushyapti. Adashmasam, o'zingiz bilan mana Buxoroni shu to'y hashamlarida, katta-katta shu bayramlarida Buxorocha mavrigini zavqlanib eshitmagan odam bo'lmasa kerak. Shuning uchun buxorolik shoir Kamoliddin Shukur bir Buxoro mavrigisini e'tirof etib bayt bitgan ekan. Qancha nafis, qancha dilbar taraladi rayhon isi, vujudlarga jon bag'ishlar Buxoroning mavrigisi. Ming bir jilo, ming bir jarang chalinganda doirayu chang, ajib navo, ajib ohang Buxoroning mavrigisi. Muxlis yayrab davron sursin, qo'shiq tinglab o'ynab kulsin, davralarda yangrab tursin Buxoroning mavrigisi. Yelkasida yillar siri, qancha tarix qor yomg'iri, Buxoroning qon tomiri, Buxoroning mavrigisi. Shoirimizga katta rahmat.
salomat bo'ling Rauf aka. Hozir oldinda tayyorgarlik ishlari juda ham jadal ketyapti. Chunki Buxoroda ikkita katta festivalni o'tkazish arafasidanmiz dedingiz. Mana shu haqda ham qisqacha ma'lumot olmoqchi edik sizdan. Albatta, mana bugungi kunda Buxoro ikkita katta yirik festivalga mezbonlik qiladi. Bu mana respublika yoshlar orasida Shashmaqom festivali va undan keyin ana may oyida Zargarlik ve Zardüzlik festivali xalqaro miqyosida bo'lib o'tishi rejalashtirilmoqda. Bugungi kunda mana shu ikkita festivalga qizg'in tayyorgarlik ishlari olib borilyapti. Qolaversa, o'sha mana shu festivallarga atab maxsus qo'shiqlar, raqslar, albatta, mana shu festivalda O'zbekiston davlat filarmoniyasi Buxoro viloyat bo'limining ansambllari, mana Mavrigi ansambli, Buxoro mavjlari, Buxorcha Buxoro güzelleri ansambllari qizg'in tayyorgarlik ishlarini olib borishadi. Ey yashang. Ana endi ayni fursatlarda menimcha jonli ijrodan bahramand bo'lish fursati yetib keldi. Demak, navbatdagi qo'shiqni birgalikda tinglab tomosha qilamiz. Raqqosa qizlarimizni ham studiyamizga taklif etamiz. Navbat sizga, marhamat. Marhamat. ترکو شراب جان یار یار امان امانه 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 حبیبی من امان جانم ای بیرون با خدا تو را نمی پرستم قلبی مرا نموده ای خون با خدا تو را نمی پرستم از دل من رفت ای بیرون با خدا تو را نمی پرستم قلبی مرا نموده ای خون با خدا تو را نمی پرستم امشب چو زیبا شده ای لایق دل ها شده ای دلم را بی من وفا ندارد وفا ندارد حبیبی من وفا ندارد سربست یارم وقت ملی کاشکی ای جونم سربست یارم وقت ملی کاشکی ای جونم مولت مده بادمه یاسیه جونم مولت مده بادمه یاسیه جونم سپیدم بلبل سپیدم بلبل با درخت گل با درخت گل با رغم میگفت به خنده میگفت مخ جبین آرو خوب رو یارو وفا نداره طبیبی من وفا نداره وفا نداره طبیبی من وفا نداره در کنار گلزار و شراب گلنار یک دو جامه کی مای حبیبی من بوسه از لبی یار یک دو جامه کی مای حبیبی من بوسه از لبی یار شوخم با قصد قتل اسیران اتهام کرد قربان او شوم کی مرا انتخاب کرد برقع زیروچی آن سنم آزره کشید برقع زیروچی آن سنم آزره کشید فریاد سوختن و دل شیخ شاب کرد فریاد سوختن و دل شیخ شاب کرد در کنار گلزار با شراب گلنار جان در کنار گلزار
جامه کی مای حبیبی من بوسه از لبی یار یک دو جامه کی مای حبیبی من بوسه از لبی یار از خدا دارم امید باز دیدن روی شما این همه شیرین لبان افتاده در بند شما یعنی از جان بستهی در شکر خند شما وایداد گل بگل نخلی کند و نازی که روی شما هر کجا شانه رسد جلوه کند موی شما این همه شیرین فریاد رسی دل من از غم تو جان یارم آنم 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 لبین سرچشمه آبی بقا دور یوزین آینه خوری لقا دور قدین نورسته مثل چمن دور خطین گلغنچه مشکی ختن دور عاشقلر بزمدن بو بر حکایت کی جنت حورلری شاد دور بغایت رحمت سلامت بولین ta'zimdamiz iste'dodingiz oldida ta'zimdamiz boshimiz yerga tekkuncha ta'zimdamiz mana shu iste'dodingizga aslo ko'z tegmasin ijodiy barkamollik tilaymiz barcha dunyoning o'sha xorijiy mamlakatlarda bo'ladigan festivallarda ishtirok etishda davom eting Grand Prix'ni qo'ldan boy bermang biz juda ham bugun kayfiyatimiz ko'tarildi Rauf aka juda ham xursand bo'ldik oldindagi bayram tadbirlarida festivallarda mana shunday a'lo darajada ishtirok etib yuravering yutuqlar bardavom bo'lsin mana shunday safingiz yoshlar bilan kengayaversin mana shunday bir-biridan Oyli go'zal raqqosa qizlarimizni nafis ijrolari uchun ham raqslari uchun ham o'z minnatdorligimizni izhor etamiz. Salomat bo'ling ustozlaringizga ming rahmat. Qadrli muxlislar, demak biz mana shunday yuqori kayfiyatda yangi mehnat haftasini, yangi kunni birgalikda qarshi oldik. Mana shu yuqori kayfiyat hafta davomida hamrohingiz bo'lsin. Oilaviy xotirjamlik. Albatta hamma-hammaga mana shunday rizq barokatli bo'lsin bu haftamiz. Omad Salomat bo'ling. Yaxshi kayfiyat uchun rahmat, yuqori kayfiyat uchun rahmat.